Assalomu alaykum, KUN.UZ saytining doimiy mushtariylari. So'nggi paytlarda Eski tizimi, aqlli hisoblagichlar, turli xil elektr energiyasiga oid hisob-kitoblarga doir savollar juda ham ko'p kelib tushmoqda. Shu munosabat bilan bugun biz tahriyatimizga bir mehmonni taklif qildik. Mehmonimizning o'ziga xos jihati shundayki, bu kishining rasmiy lavozimlarini o'zi juda ham uzun, lekin birorta so'zni olib tashlab bo'lmaydi, tushunarsiz bo'lib qoladi. Mana hozir o'qib beraman. Mehmonimiz Imomov Davrbek Doniyorovich hududiy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati qoshidagi elektr energiyasini hisobga olish va nazorat qilishni avtomatlashtirish tizimini joriy qilish va muvofiqlashtirish direksiyasi direktori. To'g'ri. Lavozimingiz o'zi yarim sahifa ekan. Demak, shunga yarasha qiladigan ishlaringiz ham juda ham ko'p. Davrbek, mana Eski tizimi deymiz. Juda ham ko'pchilik mana shu yangi aqlli hisoblagichlarga mana uydagi eski hisoblagichlarni almashtiryapti. Bundan maqsad nima o'zi? Assalomu alaykum. Demak, bu tizimga to'xtaladigan bo'lsak, dunyoda faqatgina yagona davlat borki, bu Italiya davlati shu tizimga to'liq 100% o'tgan. Boshqa biror bir davlat hali bu tizimga o'tmagan. Bu ayniqsa Markaziy Osiyoda yagona tizim bo'lib joriy qilinadi. Bu tizimdan ko'zlangan asosiy maqsad, demak, shu energetika sohasidagi global muammo bor, ya'ni debitor qarzdorligining keskin oshishi, fuqarolarimiz bir ko'p noreal qarzdorliklar bo'yicha bezovta bo'lishi hamda chekka hududlarimizda ko'plab shu elektr chiroqlarining uzilishlar bo'lishi. Demak, shu muammoni yechim sifatida qaraladi bu tizimga, ya'ni avtomatlashtirilgan tizim inson omilining ta'sirini chiqargan holda har bir xonadondan ko'rsatkichlarni avtomatik ravishda olish, qarzdorlikni avtomatik ravishda iste'molchilarga ma'lum qilish va to'lov bo'lgandan keyin tarmoqqa qayta ulash hamda xalqcha tilda aytadigan bo'lsak, bu tizimni o'zini, ya'ni tizim shifokori desak ham bo'ladi, ya'ni aniq diagnostika vazifasini bajarib beradi. Ya'niki bu tizim orqali qaysi hududlarda biz demak tarmoqni ta'mirlashimiz kerak, qaysi hududlarda noqonuniy holatlar bor, qaysi hududlarda texnologik yo'qotishlar yuqori. Mana shu 3 ta narsani shu tizimdan xodimlarni ko'chaga chiqarib qidirtirmasdan, shu aqliy mehnatdan foydalangan holda shu tizim orqali tahlil natijasida aynan muammoni aniq joyini ko'rishimiz mumkin. Shu asosiy muammoni yechim sifatida qaralayotganligi uchun ham shu tizim prezidentimizning qarorlari bilan 3981 sonli qaror bilan demak shu hukumat shu O'zbekiston Respublikasi hududida 2021-yilga qadar 4,5 million dona hisoblagichlarni o'rnatishimiz topshiriq berildi. 2019-yil davomida biz 2,5 million hisoblagichni o'rnatdik. Ya'ni jami shunda O'zbekiston Respublikasidagi barcha iste'molchilar to'liq qamrab olinadi. Masalan, meni uyimda o'sha qora dumaloq hisoblagich turibdi, o'sha ittifoq davridan qolib ketgan hisoblagich ishlaydi. Endi katta ehtimol bilan uni tekshirsa qanaqadir aybi chiqsa kerak. Muddat o'tib ketgan bo'lishi mumkin, lekin ishlab turibdi. Nima qilishim kerak uni almashtirish uchun? Demak, almashtirish uchun hech qanday iste'molchining o'zi arizasi shart emas. Ya'ni biz hududlarni reja asosida almashtiramiz. Misol uchun sizga tushuntiraman. Tasavvur qiling, bir qaysidir Samarqand viloyatining qaysidir tumanidan bir vaqtning o'zida har xil iste'molchilar ariza bersa, ishchilardan unumli foydalanish kerak. Ularni har xil masofaga jo'natib hisoblagich almashtirgandan ko'ra, yaxlit hududlarda to'liq almashtirib, to'liq yil oxirigacha almashtirish mumkin. Aslida undan hozirda biz almashtirgunimizga qadar iste'molchilar hech qanaqa bezovta bo'lmasa bo'ladi, foydalanib turishi mumkin, chunki shuncha yil foydalangan iste'molchilar yana 1 yil davomida foydalanadi shu narsadan, hisoblagichdan. To'lovi qanaqa? To'lov bepul, ya'ni bizda qarorda belgilab qo'yilganki, hisoblagichni o'rnatish, hisoblagichning o'zi, tamg'alash, ro'yxatga olish, barcha xizmatlar bepul hisoblanadi. Oxirgi paytlardagi juda bir ko'pchilikning muhokamasiga sabab bo'layotgan mavzu o'sha aqlli hisoblagichlar deymiz endi bular, to'g'rimi? O'sha aqlli hisoblagichlarni juda ham haddan tashqari ko'p hisoblayapti degan bitta taxmin. Ikkinchisi, hattoki o'sha elektr energiyasi bo'lmayotgan, ya'ni xalqcha tilda aytganda svet o'chib qolgan joylarda ham hisoblagich ishlab turibdi. Nimanidir hisoblab ketyapti. Buni qanday izohlaysiz? Aslida bu hisoblagichlar ko'p hisoblamaydi. Biz buni bir necha marta sinovdan o'tkazib ko'rganmizlar. Agar shunaqa fuqarolarning aniq manzili bo'lsa, joylarda buni iste'molchiga ko'rsatib tasdiqlab berishning bir necha uslublari bor.
Ya'ni bu hisoblagichlar individual tarzda har bir hisoblagich inson omili ta'sirisiz metrologik qiyoslardan o'tkaziladi. Shu agarda bu belgilangan talablarga javob bersagina u sotuvga chiqariladi. Boshqa holatlarda sotuvga chiqarilmaydi. Endi nima uchun iste'molchilar buni ko'p hisoblaydi degan asosan haqiqatan ham shu 1 yil davomida juda ham ko'p murojaatlar kelib tushadi. Ko'p hisoblaydi degan. Misol uchun avvalgi hisoblagichlarni qaysidir ma'noda kam hisoblashi bu yangi o'rnatilgan hisoblagichlarni ko'p hisoblaydi degan tasavvurga ega bo'lyapti fuqarolar. Chunki men sizga bitta narsani aytishim mumkin. Mana induksion hisoblagich deyapsiz. Ya'ni shu turi bor CO2, CO5 rusumli shu sobiq ittifoq davrida ishlab chiqargan hisoblagichlar mexanik hisoblagichlar bo'lib, bular har 5 yilda o'zining ishlash aniqligi darajasi 1-2 klassga kamayish belgilangan bo'ladi. Ya'ni mexanik, ya'ni u yerda diska aylanadi, shu ta'sir darajasida uning hisoblash mexanizmida aniqlik darajasi pasayadi. Ya'ni siz 100 kWh elektr energiyani haqiqatan bergan bo'lsam, 5% dan 10% gacha kerak bo'lsa, undan ham ortiq foizda kam hisoblayotgan holatlar aniqlangan. Ya'ni bu 100 kWh-dan 90 kWh ni hisoblaydi. Yangi o'rnatilgan hisoblagichlar esa aniqlik sinf yuqori, hattoki shu uyqu rejimi deymiz, oddiy televizor ham, shu boshqa zaryadga, telefon zaryad qurilmalari bor, kompyuter bor, hamma narsani uyqu rejimi bor. Ushbu holatda ham bu oqib o'tayotgan elektr energiyani sezadi va shuni hisoblaydi. Buni hisobiga ham iste'molchiga endi avvalgisi kam hisoblagani uchun to'g'risi bunisi ko'p hisoblaydi degandek tuyuladi, lekin ya'ni qisqa qilib aytmoqchisizki, yangi hisoblagichlar ko'p hisoblamayapti. Aksincha eski hisoblagichlar kam hisoblagan. Eski hisoblagichlar kam hisoblagan, yangi hisoblagich to'g'ri hisoblaydi. Desangiz to'g'riroq bo'ladi. To'g'ri. Ya'ni oqib o'tayotgan energiyani. Endi bu ko'plab fuqarolardan murojaat kelib tushganda bizlar bir 5-6 ta Toshkent shahrida shu narsani qilib ko'rganimizda, ya'ni eski hisoblagichni yoniga, yangi hisoblagichni yoniga o'rnatish mumkin-da. Foydalanib, o'zi bizni nima ruxsatimiz talab qilinmaydi. Vazirlar Mahkamasi qarorlarida belgilanganki, ya'ni bir hisoblagichga ikkinchi hisoblagichni, ya'ni hisob-kitob qilinayotgan asosiy hisoblagichga boshqa bir hisoblagichni ketma-ket tarzda ulab, bemalol solishtirib ko'rishlari mumkin. Faqat bitta sharti borki, o'rnatilayotgan hisoblagich shu qasddan kamaytirib hisoblaydigan bo'lishi kerak emas. Ya'ni siz tasavvur qiling, yuzda hisoblagich turibdi, oldingisi, yechib oldik, yangisini o'rnatdik. Shuning yoniga yangisini o'zingiz o'rnatib solishtirib ko'rishingiz mumkin. Buni o'rnatish esa bizlar majburiy korxonaning majburiyatiga kirmaydi to'g'risi. Chunki tasavvur qiling, 4,5 million hisoblagichni o'rnatsamda, hamma iste'molchi baravariga 4,5 milliontani yana yonida ikkinchi hisoblagich qoldirishni xohlasa, 9 million hisoblagich o'rnatishga to'g'ri keladi. Shuning uchun agar kimda kim qaysidir fuqaro shu hisoblagichga shubhasi bo'lsa, boshqa bir hisoblagichni o'rnatib solishtirib ko'rish mumkin. Endi ko'p yoki kamligi bo'yicha ozmi ko'pmi ochiqlab oldik. Chiroq o'chganda yoki elektr ta'minoti uzilgan paytdagi ishlashini qanday? Yo'q, qarang, yaqinda bitta murojaat kelib tushdi-da. Bu chiroq o'chganda bu hisoblagich hisoblamaydi. Bu hisoblagichda ya'ni ekranida ikkita yonib turuvchi chiroq bor. Bittasi aloqa mavjudligini ko'rsatib turadi, ya'ni yonib o'chib turadi. Ikkinchisi qachonki elektr energiya oqib o'tsagina yonib o'chib turadi. Iste'molchilar aynan aloqa, ya'ni tizim bilan aloqa mavjud bo'lib turgan yoritgichning lampochkasining yonishini ko'rib, bu hisoblayapti degan tushuncha kelayotgan holat bor. Bu bir. Ikkinchisi, hamma elektr chirog'i o'chirsa xonadonda, shunda ham hisoblasa, demak unga borib tahlil qilishga qo'shnisi ulangan bo'lib chiqadi. Yoki ko'p qavatli uylarda kuzatiladi, podest chiroqlari ulanib qolgan bo'ladi. Yo'q, savolim shundan iborat. Mana oxirgi ko'rgan videolavhamda uyda, xonadonda elektr energiyasi yo'q, uzilgan. Chiroq o'chgan. Lekin hisoblagichda raqamlar ko'rinyapti. Chiroq o'chib yonyapti. Ichkarida chiroq yo'q. Yo'q, bu ekran chiroq o'chsa ham yonib turadi bu holatda, chiroq o'chirsangiz ham. Agar shu xonadonga xohlasangiz birgalikda ham borib tahlil qilishimiz mumkin. Bu hisoblagichlarning ichida batareykasi bor, ya'ni bu ming chiroq o'chgani bilan bu ekran qismi yonib turadi. Buni bitta bilish usuli bor. Har bir hisoblagichdan oqib o'tayotgan quvvatni ko'rsatib turadi. Ya'ni bu hisoblagichlar iste'molchi tasavvur qiling, barcha elektr uskunalarini tarmoqdan ajratgandan keyin hisoblagichda shu tugmasi bor, qidirish tugmasi va uch xil hisoblagichda har xil bitta tugmasi bor. Shuni bosganda quvvat ko'rsatish mumkin. Ya'ni demak, uyda hech kim yo'q bo'lsa 0 sonini ko'rsatish kerak. Agar siz aytganday ishlayotgan bo'lsa, demak unda o'tdan 0 sonni o'rniga boshqa bir raqamlar 1, 2, 3, 4 kilovatlar ko'rsatib turish kerak bo'ladi.
shu holatdagina hisoblagich hisoblayotgan bo'ladi. 2021-yilda yakuniga 2021-yilda boshiga kelib, to'liq mana shu tizimga o'tamiz. Ya'ni endi faqat oldindan to'lov tizim bilan elektr energiyasidan foydalaniladi. Mana shu tizimga to'liq o'tilishi fikringizcha, albatta bu sizni bevosita yo'nalishingiz emas, bevosita bunga javobgar emassiz. Elektr energiyasi ta'minotidagi uzilishlarga qanchalik barham beradi bu holat? Bu to'liq barham bermaydi birinchi etapda, chunki bilasizmi, hisoblagich o'rnatishdan ko'ra uni tizimga bog'lash jarayoni sal murakkab jarayon hisoblanadi. Chunki buning bir nechta bosqichlari bor. Ya'ni tushuntirishadigan bo'lsam, ko'p vaqt talab qilishi mumkin. Lekin bu narsani, ya'ni to'liq tasavvur qiling, O'zbekiston Respublikasi to'liq shu tizimga ulandi. Elektr quvvati yetarli, lekin uni yetkazib beruvchi tarmoqlar shu narsaga bardosh bera olmasligi mumkin. Chunki misol uchun ishlab chiqargan elektr energiya mavjud. Tizim avtomatik ishlab turibdi. Elektr tovarni yetkazib berishim kerak iste'molchiga. Ushbu holatda tarmoq talabga javob bermasa, u baribir uzilish bo'ladi. Buni birinchi etapda tizim ishga tushishi bilan biz diagnozga qaysi hududlarda nima qilishimiz kerakligini belgilab olamiz. Ya'ni mana obod mahalla, obod qishloq dasturlari bor. Bu dasturlar hozir har bir hududdagi rahbarlar qaysi joyda ko'proq chiroq o'chishini biladi-da, shundan kelib chiqib dastur qildi. Bu tizim ishga tushgandan keyin biz aniq manzilli joylarni ko'ramiz. Qaysi hududlarda kuchlanish past. Mesela kimlardir uyda 180 volt, 170 voltga tushdi. Demak, u hududlarda yo transformator quvvatini almashtirish kerak, yo tarmoqni yangisiga kattaroq ko'ndalang kesimi katta bo'lgan tarmoqqa almashtirishimiz kerak. Birinchi etapda bu o'chishlarga to'liq barham berilmaydi. Birinchi etapda biz aniqlab olamiz kasallik aynan qayerda ekanligini. Ikkinchi etapda demak ushbu joylarga qancha resurs kerak, qancha ya'ni transformator nimalar kerak, keyin mablag'ga borib taqaladi va baribir 1-2 yil vaqt oladi O'zbekistonga to'liq shu boshqa davlatlarga singari umuman tizimda o'chishlar bo'lmasligi uchun baribir 2-3 yil talab qiladi. Endi iste'molchilarda yana bir aynan mana shu aqlli hisoblagichlar bilan bog'liq katta e'tirozi ko'p, bizga ham shunaqa murojaatlar bo'ladi. Ya'ni pul to'langandan keyin ham chiroq darhol yonmasligi, elektr energiyasi ta'minoti tiklanmasligi. Bu tizim kechikib ishlayotgan sababi nimada? Demak, bu tizimni uyali aloqa telefoniga o'xshatishadi. Aslida sal shunga yaqin keladi, o'xshatish bo'lmaydi. Chunki sabab nimada? Demak, iste'molchi qarzga chiqdi. U paynet yoki boshqa elektron to'lovlar orqali yoki kassadan pulni to'lagan sohada ayrim xonadonlarda darhol yonadi. Ayrimlarda esa darhol tarmoq qaytalanmaydi. Demak, buning asosiy sababi ikkita sabab bor. Birinchi, ushbu hududdagi uyali aloqa operatorining ishlash sifati. Uyali aloqa kanali orqali topshiriq berilgandan keyin u shu tarmoq orqali hisoblagichga topshiriq beradi, ya'ni tarmoqqa qayta ulangin deb. Ushbu holatda agar uyali aloqa sifati yaxshi bo'lmasa, demakki u joyda tezda qayta ulanish bo'lmaydi. Ikkinchi sababi tarmog'imizning sifati yaxshi bo'lmasa. Ya'ni biz tarmoq orqali hisoblagichga topshiriq beriladi, qayta ulangin degan, lekin shu tarmoqdan signal o'tmasa, shu holatda darhol tarmoqqa qayta ulanmaydi iste'molchi. Shuning uchun biz hozirda har bir hududlarda aloqa operatorlari bilan ishlaymiz. Ayrim hududlarda UCL tarmog'ining sifati yaxshi. Endi har bir viloyatda o'ziga yarasha o'zining hududlari bor-da. Ayrim joylarda UMS har xil shu aloqa sifatidan kelib chiqib biz SIM kartani tanlaymiz. Bundan tashqari shunday joylar borki, tog'li hududlar bor. Ya'ni aloqa yo'q hududlarda aynan bu loyiha nazarda tutilganda energetika vazirligi tomonidan juda puxta ishlanganki, o'ylab chiqilgan, ya'ni kanallarimiz bor. Endi PLC kanali, RF deydi, ya'ni ratsiyaga o'xshagan, keyin ko'chma laboratoriyalarimiz bor. Ya'ni qaysidir tog'li hududlardan ma'lumot olish imkoni bo'lmasa, bartaraf degan uskunalar bor. Shu uskunalar davomida shu yengil mashinaga qo'yib shu ko'chani aylanib chiqsangiz, shu hisoblagichlardan ratsiya RF modelli hisoblagichdan ma'lumotlar yig'ib oladi. Bu tizim bo'yicha mana 2,5 millionta hisoblagichni o'rnatib bo'ldik deyapsiz. Qaysidir tuman, qaysidir viloyat bo'yicha to'liq yakunlangan bormi? Savolim ma'nosi shundan iboratki, qiyoslash imkoniyati bormi? Bu ma'lumotlar bor. 100% to'liq tugallangan tuman yo'q. Ya'ni barcha iste'molchiga to'liq hisoblagich o'rnatilgan hudud hali yo'q. To'g'risi, chunki
Ayrim bizlarda oxirgi shunday bo'ladiki, bitta tumanni boshlasangiz, boshida ish yaxshi ketadi, chunki borgan sari oxirida to'sqinlikka uchraymiz. Ma'lum bir qatlam shu to'sqinlik qiladi hisoblagich o'rnatishga, uyda bo'lmaydi yoki yashamaydi. Shu hududlar bizda shu ma'lum bir qisman iste'molchilarimizda qiyinchilik bor. Misol uchun solishtirish sifatida sizga aytishim mumkin. Misol uchun Yunusobod tumanini olishimiz mumkinki, Yunusobod tumanida 2018-yilga nisbatan 2019-yil davomida, ya'ni 2019-yil mart oyidan hisoblagich o'rnatish boshlandi. Hisoblagichni almashtirish bu tizimga ishga tushdi degani emas. Biz mart oyida hisoblagichni almashtirishni boshladik. Iyul oyidan konsentrator degan qurilma bor, ya'ni bu tizimni yuragi desak ham bo'ladi. Shuni o'rnatish boshlangandan keyin debitor qarzdorlik keskin pasayishi boshlandi. Iste'molni aniq egasini ko'rdik. Misol uchun 2018-yilda Yunusobod tumanida misol tariqasida aytaman, bir oylik iste'mol 11 million kilovat soatni tashkil qilsa, 14-15 million kilovat soatga yetdi. Ya'niki biz aniq to'liq qabrab olish boshladik iste'molchilarda. Haqiqatdan olgan energiyasini aniqlash imkoniyati yaratildi bizlarda. Iste'mol oshdi, lekin debitor qarzdorlik kamaydi. Bu degani ikki hissa ish degani. Bu hech kim bezovta qilmaydigan bir tizim, inson omili ta'siri cheklangan tizimda. Endi to'g'ri, o'chirish jarayonida hozir bitta muammomiz bo'lyapti, shu siz aytgan boyagi gapingiz, pul to'ladi desa darhol yonmayapti. Bu ustida hozir kunda ishlayapmiz. Shu ozgina shu hali bu yangi O'zbekistonda yangi yaratilayotgan tizimda baribir muammolar bo'ladi, buni inkor qila olmaymiz. Buni bosqichma-bosqich hal qilamiz baribir. Elektr energiyasi uchun mablag'lar MIB tomonidan yig'iladi. Endi agar bu tizim ishga tushib ketsa to'liq, oldindan to'lov, odamlar o'zlari to'laydi. MIB bilan nima aloqalar uziladimi? Nima bo'ladi? Endi bu hukumat tomonidan qaror qabul qilinsa kerak. Baribir menimcha, meni shaxsiy fikrim, majburiy ijro byurosi vakolatlari qisqartiriladi, chunki hech kim pul yig'magandan keyin, hech kim bormagandan keyin, tizim avtomatik ravishda ishlagandan keyin faqat hududiy elektr tarmoqlarining barcha tuman elektr ta'minot korxonalarida, demak, shunaqa ishchi o'rni yaratadi. Aynan Eski bo'yicha ishlaydigan xodimlar qayerlardan signal kelmayotgan, qayerlar tezda qayta ulanmayotgan, shular tahlil va analiz qiladigan, tahlil qiladigan guruh qolsa kerak degan shaxsiy fikrim. Mana shu aqlli hisoblagichlar bo'yicha bir nechta loyihalar, bir nechta o'ziga xos jihatlari to'g'risida gapirilgandi. Bulardan biri o'sha elektr energiyasi eng tig'iz paytdagi boshqacha tarif va boshqa paytda boshqacha tarif. Ya'ni kunduz kunlari ko'pchilikka elektr energiyasi kerak bo'lmagan paytda boshqacha tarif. Shu tizim yo'lga qo'yildimi, ishlayaptimi? Yo'q, u tizim O'zbekistonda mavjud o'zi. 2018-yildan beri shu tabaqalashtirilgan tarif deyiladi. Shu tarif faqat yuridik tashkilotlarga, ya'ni ulangan quvvat 750 kilovolt-amper quvvatdan yuqori bo'lgan tashkilotlarga qo'llaniladi. Ya'ni oddiy qilib aytgan zavod, fabrikalar desak ham bo'ladi. Shu xalq tushunadigan tilda shularga qo'llanib kelmoqda. Lekin bu boshqa bir davlatlar tajribasini o'rgansangiz, masalan uchun Xitoy davlatida har xil tariflar qo'llaniladi. Hattoki aholiga ham. Bu hisoblagichlarda aynan shu narsa nazarda tutilgan. Ya'ni bir sutkani 4 ga bo'lgan holda yoki 5 ga bo'lgan holda shu hisoblash mexanizmi dasturlashda yaratilgan. Bu hisoblagich kelajakda, misol uchun O'zbekiston 5 yildan keyindir, balki 10 yildan keyindir shu tabaqalashtirilgan tizimga o'tsa, demak bu imkoniyatlarimiz bor. Hisoblagichlardagi shu doimiy muammo muddatini o'tib qolishi. Ya'ni o'sha metrni qiyoslov, shu doim kelib, o'sha inspektorlar buningiz muddati o'tib qolibdi, jarima solamiz, nimaga vaqtida olib borib topshirmagansiz deyiladi. Endi o'sha shu paytgacha bo'lgan eski hisoblagichlarda taqdiri nima bo'ladi? Birinchi savolim. Ikkinchisi, bu aynan yangi hisoblagichlarda muddati qancha? Demak, hozirdagi amaldagi qonunchilikda, demak, yangi o'rnatilayotgan, mana shu loyiha davomida o'rnatilayotgan hisoblagichlarning metrolog qiyoslovi har 10 yilda hududiy elektr tarmoqlari korxonasi mablag'lari evaziga o'tkaziladi. Mavjud hozirgi hisoblagichlarga 8 yil qilib belgilandi. Aslida energetika sohasida ko'plab fuqarolarimiz bezovta bo'ladi, chunki bir narsadan tushunish mumkinki, tabiiy gaz yoki sovuq suv yoki isitish ta'minoti sohasida agar hisoblagichning qiyoslov muddati tugasa, me'yor bilan hisob-kitob qilinadi. Oddiy qilib aytganda, qaysidir ma'noda kimdir kam ishlatadi, me'yor bo'lsa ko'p ishlatgandan keyin jarima sifatida qaralsa bo'ladi.
Energetika sohasida hech qanday jarimalar mavjud emas. Hech qanday to'lovlar mavjud emas, chunki biz tovarni o'zimiz sotgandan keyin ushbu tarozining to'g'ri ishlashi bizning manfaatimizda. Biz o'zimiz borib almashtiramiz, biz o'zimiz 10 yildan keyin qiyoslovdan o'tkazamiz, iste'molchini ogohlantiramiz. Nima uchun? U uyda bo'lish uchun, shu narsaga, holatga guvoh bo'lish maqsadida. Chunki qaysidir hisoblagichning plombasini buzgan yoki tashqi ta'sir o'tkazgan holatlarda u iste'molchi mablag'i evaziga qilinadi. Fuqarolarimiz o'zini uyali aloqa raqamini hududdagi energiya ta'minot korxonasiga taqdim qilsa, bu ularga qulay. Endi biz fuqaroni majburlay olmaymiz-da, o'zingizga tegishli bo'lgan uyali aloqa raqamingizni bering, dasturga kiritinglik deyish, majburlash imkoniyatimiz yo'q bizda. Lekin bu aslida iste'molchiga qulay holat. Chunki siz misol uchun uyali aloqa raqamingizni borib energiya ta'minot korxonasiga taqdim qilsangiz, sizga xabar kelib turadi, qarzdorligini bilib turasiz. Hozir shu narsani yo'lga qo'ydik. Shunday holatlar bo'ldiki, murojaat kelib tushdi. Qarzdorligingiz bor deyish bilan 1 sekundda o'chirib qo'yiladi. Shu narsani biz yo'lga qo'ydik, 1 kun oldin ogohlantirasiz. Ya'ni o'rtacha iste'molingizdan kelib chiqqan holda sizning 1 kunlik iste'molingizda mablag'ingiz qoldi degan ogohlantiradi. Ya'ni siz bilasizki, demak, bugun to'lamasam ertaga o'chadi. Hozir aytdingiz 2,5 milliontasini o'rnatdik hisoblagichlarni, ya'ni 2 milliontasi qoldi. Bu 4,5 millionta hisoblagich bu juda katta raqam, juda katta mablag'. Bu o'sha hozirgi savolim xaridlar bilan bog'liq. Bu xaridlarni qanaqa tizim, shaffof bo'lganmi? Kim buni xaridlar bilan shug'ullangan? Qaysi davlatlar bilan hamkorlik qilinadi? Va umuman 4,5 millionta hisoblagich hammasi bir xilmi yoki bir nechta yo'nalishda olinganmi? O'zbekiston Respublikasida prezidentimiz qarorida aniq belgilab qo'ygan qaysi tashkilotlardan sotib olinishimiz, ya'ni ikkita mahalliy ishlab chiqaruvchimiz bor. O'zbekistonda, ya'ni Tosh elektr apparat qo'shma korxonasi hamda Elektr hisoblagich qo'shma korxonasi. Ikki mahalliy ishlab chiqaruvchi tashkilotdan hisoblagich sotib olamiz. Bundan tashqari Jizzax, Buxoro, Samarqand hududlari Koreyaning Kiti Corporation'ga qarashli bo'lgan kayfa rusumli hisoblagichlar o'rnatilgan. Har bir hududlar bo'ylab hisoblagichlarning turini aniqlaganmiz. Misol uchun Qashqadaryo viloyati, Surxondaryo viloyati, Andijon, Qoraqalpoq, Toshkent shahrida biz elektron hisoblagichlarni tanladik. Xuddi shunga teng bo'lgan hududni elektr apparat tashkilotiga berganmiz. Ya'ni Sirdaryo, Namangan, Xorazm, Farg'ona viloyati shu hududlarda biz Navoiy viloyatlariga Tosh elektr apparat korxonasini hisoblagichlarini o'rnatishni rejaga kiritganmiz. Kelajakda bir xil yagona yaxlit tizim bo'lish uchun aynan shu hisoblagichlarni o'rnatish taklif qilamiz. Aslida bu 3 xil hisoblagich ham qaysi birini olishingiz farqi yo'q. Turi har xil bo'lgani bilan barcha ichki funksiyalari bir xil. Demak, hozir mahalliy o'sha korxonalarimizga ham ancha muddatga ishlab chiqarish uchun buyurtma bor ekanda hozir. Yangi ishchi o'rinlar, o'zimizda buni orqasida ishlab chiqarish kengashi, tadbirkorlik kengashi, ishchi o'rin, soliq pul tushadi. Avtomatlashtirilgan tizimga o'tishimiz kerak ekan. Xohlaymizmi, yo'qmi? Menimcha ortga yo'l yo'q endi. Demak, bundan shunday xulosaga kelsak bo'ladiki, bu aqlli hisoblagichlar o'rnatish hamma uchun majburiyda endi. Vazirlar Mahkamasi 22-sonli qarorining 44-bandida aniq belgilab qo'ygan, majburiy tartibda almashtiriladi deb. Chunki fuqarolarimizni iltimos qilagan bo'lardikki, shu to'sqinlik qilmasliklarini, chunki hukumat tomonidan qarorni o'z vaqtida loyihani yakuniga yetkazishga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Nafaqaxo'r yoki o'qituvchi yoki shifokor, ya'ni o'rta meyona xalqimiz hech qachon qarshilik qilmagan, juda kamdan kam kuzatiladi. Asosan noqonuniy foydalanayotgan yoki qarzdorlikni har oyda to'lamaydigan iste'molchilar tomonidan to'sqinlik bo'ladi. Haqiqatan uchragan qarshiliklar kuzatilgan. Ushbu holatlarda endi iste'molchini tarmoqdan ajratishga to'g'ri keladi. Avtomatlashtirilgan tizimda o'ziga xos jihati mana ko'pchilik bizga murojaatlar, endi bugungi suhbatimiz ham o'sha murojaatlardan kelib chiqib bo'lyapti. Hisoblagichdagi boshqacha ko'rsatkichni ko'rsatadi, lekin menga kelayotgan SMSda boshqacha hisobgacha. Nimaga endi ikkita xil ko'rsatkich bo'yicha mendan talab qilinyapti degan savol ham bo'ladi. To'g'ri, shunaqa murojaatlar haqiqatan kuzatilgan. Ikkita holatda bo'ladi bu. Demakki, adashgan holda sizning uyali aloqa raqamingiz boshqa bir fuqaro oldin foydalangan bo'lsa, u fuqaroga kiritilgan bo'lsa, sizga SMS xabar boshqa bir fuqaroning xonadoni bo'yicha xabar keladi-da. Siz qarasangiz umuman boshqa ko'rsatkich. Shu holat va ikkinchi holat, bu tizim har kun ko'rsatkichni oladi va avtomatik ravishda iste'molchiga xabar berib turishi kerak. Hozirda bizni ayrim muammolarimiz borligi sabab, ya'ni har kun ko'rsatkich olmayotganimizga ayrim bir texnik nuqsonlar uchrab turibdi. Ya'ni
shaxsiy kabinetga iste'molchi kirsa, misol uchun joyda deylik ko'rsatkich 100, lekin shaxsiy kabinetga kelsa, misol uchun 120. Shunda nega u 20 kilovat ko'p menga hisob kitob qilyapti degan tushuncha bo'ladi fuqaroda. Bu tabiiy holat, lekin ahamiyat berib shu joy shaxsiy kabinet ko'rinisida, ya'ni rus tilida yozilgan приблизительный, ya'ni taxminiy, ya'niki bizning dastur taxmin qilyaptiki, sizning xonadoningiz o'rtacha sutkalik sarfidan kelib 120 iste'mol qilgan degan taxminga boradi. Lekin bu taxminiy qarzdorlik bo'yicha qarzdorlik SMS tarmog'idan ajratilmaydi iste'molchi. Bu statistik ma'lumotlar uchun, ya'ni tizim to'la ishga tushmaganligi uchun hozirda foydalanamiz. Keyinchalik bundan to'liq voz kechiladi. Keyinchalik har kuni ko'rsatkichlar olinadi hamda bu narsa bartaraf qilinadi. Bizning hududiy elektr tarmoqlarimizda 11 elektr qisqa raqamimiz bor. Telefon qilib bemalol operatorlarimiz shu holatlar bo'yicha to'liq tushuncha beriladi. Tahriyatimizga mehmon bo'lib kelganingiz uchun rahmat. Kelgusi faoliyatingizda omad tilaymiz. Ish qilib mana shu loyihani xalqimizga xizmat qiladigan, foydasi tegadigan qilib yakunlashinglarga tilakdoshmiz. Salomat bo'ling.